Tinchlikmi, Adajon? Tomirni olib bergin. Xo'p. Obbo. E, qanaqa qilsanlar o'zi, ha? Ombir bilan arrani farqiga borasanmi? Arra-ku bu. He, o'g'lim bo'lganda hamma narsani tushunardi. Afsuski, o'g'lim yo'qda. Adajon, nima bo'ldi? Tinchlikmi? E, dard bo'ldi. O'tsanam bu yoqqa. Adajon, qayerga ketyapsiz? E, nima ishlaring bor? O'tirlaring. E, bitta narsani eplolmaydi. O'g'lim yo'q deb o'ksimang, dada. Sizni juda yaxshi ko'raman. O'g'lim yo'q deb o'ksimang, dada. Sizni juda yaxshi ko'raman. O'g'il bo'lib xizmat qilolmasam-da, dada, sizga jannat sovg'a qilaman. O'g'il bo'lib xizmat qilolmasam-da, dada, sizga jannat sovg'a qilaman. G'animat dunyoda eng g'animatim, hatto soyasi ham buyuk davlatim. G'animat dunyoda eng g'animatim, hatto soyasi ham buyuk davlatim. Aslida duosi mening jannatim. Dada, sizga jannat sovg'a qilaman. Otam, sizga jannat sovg'a qilaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Adajon. Va alaykum assalom. Qizlarim, hali ham uxlamadingiz-ku. Siz kutganmiz, Adajon. Kech bo'lib ketdi-yu. Meni kechiringlar, xo'pmi? Kechiringlar. Xo'p, Adajon. Dadam, sizga jannat sovg'a qilaman. Otam, sizga jannat sovg'a qilaman.